Og'izga olish yoqadimi? Og'izga olish degani? Erkak kishi o'zini qonuniy xotinini og'ziga bersa, gunoh bo'ladi. Borib jalablarni og'ziga bersin. Man olaman. Eringiznikini. Hı? Zo'r emasmi? Eringiznikini ya. Hı? Orqabog' qop turib, anavi oldibog' qop turib, orqabog'ga ham bitta urib ko'ray demaydimi o'zi, dugon? Yo'q, og'zimga olib qo'ysam bo'ldi. Orqaga tegmanglar, asalim. Orqani selkasini olmayman, jon, og'zingga olib qo'yaverdinglar. Voy, men shokda. Keyin og'izlarimga bundoq teg'izib, teg'izib qiladida, keyin bundoq maska qilaman. Ana jannatim opam. Jannatim opam подарка lar olib kelyapti menga, Bunaqa, богиня. Mana bunaqa maskalar qilib yuzimga o'tiraman. Ha, богиня ham yaxshi ko'radi shuni, ko'p aytadi ana shu jannatim opam богиня. Zo'r mazza yo'q. Degana, bugun eringiznikini olib qo'ying, zo'r bo'ladi. Eringiz ham xursand, siz ham xursand. Voy, 10 dona narsani olmay bo'ladimi? Ha, deb go'ng'xonaga soldiravermang. Siz ham eringizni og'ziga berasizmi keyin? Yo'q, asalim, rosa to'nqaytiribsiz kalla. Aa. Xudo katta. Xudo kattami? Farqi yo'q, qo'toq kattami, kichkinami, zo'r qilib siksa bo'ldi. Mana shu qattiq qattiq. Siz ham yomonsiz, dugon. Ha. Siz ham chakkan emassiz. E. Да, kishi mazza qilib yashash kerak bu hayotda. Kun o'tgan sari qo'toqxo'r bo'lib ketyapsiz, dugona, rostdan. Да, Oldinlar qo'toq eskitdan. TikTokda личка ngiz portlab ketadi bugun, dugon, ishoning. Bitta O'zi tushaylik. O'zi jalabsan Gucci negri shogirdimisan deydi. Ha, negri shogirdiman deydi. Yekaterinaman man. Bitta shimishaylik deb bugun личка ngiz portlab ketadi, dugon. Hammangizni bitta yalayman. Bugun go'ngxonaga soldiravermang, dugona. Bugun chupa chups zo'r bo'ladi. Maslahat. Dugondan life hack. Ha, ana to'ydan keyin ko'p bersang, beling og'rib qoladi, yurolmay qolasan deyishganda. Shuning uchun ko'p bermang. Bo'pti, gaplashamiz. Ketdim man aylanib.